Kent irrigatsiya va qishloq xo'jaligi mexanizatsiyalash muhandislari institutida Buxoro filiali gidrotexnik inshootlar va nasos stansiyalari kafedrasi assistenti Ulug'bek Abdomovich Normurodov. Assalomu alaykum hurmatli talabalar, bugun sizlar bilan gidrotexnika inshootlari fanidan grunt turlari, grunt to'g'onlar tasnifi va turlari, ularga qo'yiladigan talablar deb nomlangan mavzuni ko'rib chiqamiz. Mavzuni rejani tanishtirishdan boshlayman. Birinchi, to'g'onlarni barpo etish uchun ishlatiladigan gruntli materiallar. Ikkinchi, gruntli to'g'onlar zaminlariga qo'yiladigan talablar va ularning istvorini tanlash. Uchinchi, to'g'on tepasining sath belgisini aniqlash. Birinchi reja bo'yicha mavzuni davom ettiraman. To'g'onlarni barpo etish uchun ishlatiladigan gruntli materiallar. Gruntli to'g'onlarni va ularning alohida elementlarini barpo etishda material sifatida tabiiy holda paydo bo'lgan bog'langan va bog'lanmagan gruntlardan foydalanadi. Kerakli asoslashdan so'ng sun'iy gruntlardan ham foydalanish mumkin, masalan, tog' qazish va metallurgiya sanoatlari chiqindilaridan. Gruntli to'g'onlarni barpo etishda qo'llaniladigan talablar, inshoot konstruksiyasi va uni barpo etish ishlarini bajarish usuliga ko'ra amaldagi me'yoriy hujjatlar bo'yicha aniqlanadi. Gruntli to'g'onlarni barpo etish uchun ishlatiladigan gruntlarga qurilish materiallari sifatida quyidagi talablar qo'yiladi. Mustahkamlik siljish ko'rsatkichlari bilan tasdiqlanadi. Ichki ishqalanish burchagi va tishlanish. Suvga chidamlilik gruntning suvga erish darajasi bilan tasdiqlanadi. Suv o'tkazmaslik filtratsiya koeffitsiyenti bilan tasdiqlanadi. Qurilish me'yorlari va qoidalarga ko'ra gruntli ko'tarma to'g'onlarni qurishda har qanday gruntni ishlatishga yo'l qo'yiladi. Lekin tarkibida 5%dan ortiq xlorid yoki sulfat xlorid tuzlar, 2%dan ortiq sulfat tuzlar, to'liq chirimagan yoki 8%dan ortiq to'liq chirigan organik aralashmalar bo'lgan gruntlarni ishlatib bo'lmaydi. Bir jinsli to'g'onlarni qurishda ko'p hollarda sog' qumoq hamda mayda va o'rta zarrali qumlar ishlatiladi. Ular suv xo'jaligi hisoblari bo'yicha yo'l qo'yiladigan filtratsiya qobiliyatiga va yetarli mustahkamlikka ega bo'lishi kerak. Bir jinsli yoki har xil jinsli to'g'onlar filtratsiyaga qarshi elementlar qurilishi asoslangandan keyin filtratsiya mustahkamligi va yo'l qo'yiladigan filtratsiya yo'qolishlarini ta'minlashgandan keyin qumli to'ldiruvchili graviy galishnikli gruntlar ishlatiladi. Qazish va yotqizishni qiyin bo'lgan gilli gruntlar va zich gillarni to'g'on va filtratsiyaga qarshi elementlarni qurish uchun kam ishlatiladi. Filtratsiyaga qarshi elementlarni yadrolar, ekranlar, ponorlar va tishlarni kam suv o'tkazuvchan, ya'ni gilli gruntlar, tor, sun'iy gruntlar qorishmasidan kabi gruntlardan material sifatida qo'llaniladi. Filtratsiyaga qarshi elementlarni qurishda gilli gruntlar eng yaxshi qurish materiali hisoblanadi. Ularning karedagi namligi uvalanish darajasidagi namlikka mos keladi yoki undan ko'p bo'ladi. Juda ko'p namlangan va quruq bo'lgan gilli gruntlarni ishlatish qurilish ishlarini olib borishni qiyinlashtiradi. Sun'iy qorishmalar gil, qum va graviy galishnikli gruntlardan tayyorlanadi va ular filtratsiyaga qarshi elementlarni qurishda ishlatiladi. Bunday materialning qo'llanilishi iqtisodiy jihatdan asoslangan bo'lishi kerak. Sun'iy qorishma tarkibi tajriba tadqiqot ishlarining natijalari asosida qabul qilinadi. Drenajlarning teskari filtrlari, o'tuvchi zonalar va qiyaliklar qoplamalari uchun qum, graviy galishlikli qumlar yetarli mustahkamlikka va sovuqqa chidamliligi bo'lgan qoya jinslar ishlatiladi. Gruntlarni suvga to'kib to'g'onlarni qurishda lyossimon sog' va tarkibida har xil yirik zarrali aralashmali muzliklarning ko'chishi ta'sirida paydo hosil bo'lgan gruntlar ishlatiladi. Gilli va qumli graviyli gruntlar kam qo'llaniladi. Suvga to'kiladigan gruntlarga qo'yiladigan talablar inshoot konstruksiyasi bilan aniqlanadi. Bir jinsli to'g'onlarni barpo etishda mustahkamligi va filtratsiya tavsiflari yuqori bo'lgan har qanday gruntlar ishlatiladi.
filtratsiyaga qarshi elementlar, ya'ni ponurlar, ekranlar, yadrolarni barpo etishda ishlatiladigan gruntlarga qo'yiladigan asosiy talablardan biri ularning suv o'tkazmasligi yetarli darajada bo'lishi kerakligidir. Yuma to'g'onlarda filtratsiyaning maksimal o'lchami 100-150 mm bo'lgan gilli, qumli, graviyli va galishlikli gruntlar qo'llaniladi. Karyer gruntini to'g'onni yuvish uchun yaroqlilik darajasi uning donadorlik tarkibi bilan baholanadi. Ikkinchi reja bilan mavzuni davom ettiraman. Gruntli to'g'onlar, zaminlarga qo'yiladigan talablar va ularning istvorini tanlash. Gruntli to'g'onlarni qoyali, yarim qoyali va qoyamas zaminlarda qurish mumkin. Zaminda gilli va ko'p namlangan gilli gruntlarning bo'lishi ularda g'ovaklardagi bosimning paydo bo'lishiga olib keladi. Shu bilan birga gruntlarning siljishga qarshiligini kamaytiradi va zaminda drenaj qurilmalarini o'rnatish tavsiya etiladi. O'z navbatida to'g'onning qurilish jadalligi pasayadi. Uncha katta bo'lmagan bunday qatlamli gruntlar olib tashlanadi va to'g'on azaldan mustahkam bo'lgan gruntlarga quriladi. To'g'on zaminida chirish darajasi 50%dan kam bo'lmagan torf mavjud bo'lsa, to'g'onning kuchli cho'kishi mumkinligini hisobga olish lozim. Bunda chirimagan o'simliklar ildizlari, yer ostida yashovchi jonivorlar hosil qilgan yo'laklarni olib tashlash bilan talab qilinadi. Yoki bu gruntlarni keyinroq notekis cho'kishi ro'y bermasligi aniq bo'lsa, gerbisidlar bilan ishlov berilgan maxsus suv o'tkazmaydigan elementlar bilan to'yintiriladi. Qoyali zaminlar sifatini baholashda katta yoriqlar mavjudligi va ular tez yuviladigan mayda fraksiyali gruntlar bilan to'ldirilmaganligi va to'ldirilganligi, tektonik buzilishlar, kuchsizlangan zonalarning borligiga e'tibor berishimiz kerak. To'g'on istvorini tanlash. To'g'on quriladigan joy gidrouzel tarkibiga kiruvchi asosiy inshootlar joylashuvi variantlarning texnik iqtisodiy taqqoslash asosida tanlanadi. Bunda quyidagi asosiy omillar hisobga olinadi. 1. Topografik to'g'on uzunligi va balandligini aniqlaydi. Boshqa bir sharoitlarda to'g'on istvori suv oqimlari o'zanining tor yerida gorizontallarga tik qilib loyihalanadi. Ushbu holatda ish hajmlari eng kam miqdorda bo'ladi. 2. Muhandislik geologik gruntlarning mustahkamlik tavsiflari ularning suv o'tkazuvchanligi va qatlamlanishi hosil bo'lishi bilan baholanadi. Suv omborlari havzalaridagi gruntlarning suv o'tkazuvchanligi, ularning o'zaro joylashuvi va qatlamlarning pasayishi tushishi, ya'ni katta ahamiyatga ega. Ko'pincha suv ombori havzasi va to'g'on zaminidagi gruntlarning muhandislik geologik tuzilishi to'g'on istvorini tanlashda hal qiluvchi asosiy omillardan biri hisoblanadi. 3. Gidrogeologik suv omborini to'ldirish, toshqin paytidagi ortiqcha suvlarni pastki betga tushirib yuborish masalalarini hal qiladi. 4. Suv tashlovchi inshootning joylashuvi gidrouzel narxiga va uni eksploatatsiya qilishga ta'sir etadi. 5. Har xil omillar, bu qurilish davridagi sarflarni o'tkazish, yo'l tarmog'i, sanitar talablar, elektr energiyasini olib kelish, inshootlarni qulay eksploatatsiya qilish va boshqalar. To'g'on istvorini tanlashda yo'l tarmog'ining mavjudligi, gidrouzelning qiymatini narx ko'rsatkichlari, uni ishga tushirish muddati, inshootni qulay eksploatatsiya qilish, elektr uzatuvchi tarmoqlar, temir beton mahsulotlari zavodlarining
uzoqligi va boshqalar hisobga olinadi. Barcha bu omillar variantlarni taqqoslash yo'li bilan asoslanadi. 3-chi rejamiz bilan mavzuni davom ettiramiz. To'g'on tepasining sath belgisini aniqlash. To'g'on tepasining sath belgisini aniqlashda havzada shamol ta'sirida paydo bo'ladigan suv to'lqinining bilan balandligini hisobga olish lozim. To'g'on tepasi sathining suv omboridagi hisobiy suv sathidan ko'tarilish balandligi quyidagi ifoda bo'yicha aniqlanadi. Ya'ni d kichik d da barobar delta h set plus h run 1% plus a. Bunda delta h indeksi set shamol ta'sirida suvning ko'tarilish balandligi h run shamol to'lqinining qiyalikka urilib chiqish balandligi a konstruktiv zaxira qiymati 0,5 metr va 1% h 1% qiymatidan birining katta miqdori qabul qilinadi. H 1% to'lqinning 1% ta'minlanganlik bo'yicha ko'tarilish balandligi. Mana bu rasmda to'g'on tepasining sath belgisini aniqlash sxemalari keltirilgan. Bu yerda A parapetsiz A parapetsiz B rasmda parapet bilan. Raqamlarga e'tibor beramiz. Birinchi hisobiy statik sath 1. Ikkinchi to'lqinning o'rtacha chizig'i. 3-chi to'g'on tepasi 4 raqamidan belgilangan bu parapet tepasi. Birinchi yuqoridagi birinchi ifodadan ikkita hisobiy holat uchun qo'llash mumkin. Birinchi, suv sathi normal dimlangan sathda yoki undan yuqorida bo'lgan holat uchun. Ikkinchi, maksimal suv sarfini o'tkazish suv sarfi jadallashgan dimlangan sath bo'lgan holat uchun. Ko'tarilish balandligini normal dimlangan sath bo'yicha aniqlashda 1 yil davomida kuzatiladigan shamol tezligining 1% ta'minlanganligi. Jadallashgan dimlangan sath qo'llanilganda kuzatilgan maksimal sathda 50% ta'minlanganlik bo'yicha qabul qilinadi. To'g'on tepasi sath belgisi quyidagi formulalardan aniqlanadi. Ya'ni to'g'on tepasi barobar normal dimlangan sath belgisi plus d. Yoki to'g'on tepasi jadallashgan dimlangan sath belgisi plus d. To'g'on tepasida betonli yoki temir betonli parapetning o'rnatilishi uning yuqori qismi hisobiy suv sathidan masofada baland qilib o'rnatiladi. Parapetning o'rnatilishi to'g'on tepasi pastroq qilib o'rnatilishga imkon beradi. Bu o'z navbatida to'g'on tanasi hajmini kamaytirishga olib keladi. Bunda to'g'on tepasi sath belgisi maksimal suv sarfining eng yuqori suv sathlari pastda joylashmasligi kerak. O'z navbatida normal dimlangan sathdan 0,3 metr yuqori va jadallashgan dimlangan sathdan pastda bo'lmasligi kerak. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Bu mavzu bo'yicha amaliyot darslarida ham konkret misollar bo'yicha ko'rib chiqamiz. Bugungi mavzu bo'yicha ko'rib chiqargan rejalarimiz shulardan iborat edi. Xayr, salomat bo'ling.